xotindan savol kelyapti. Uyga bitta xonada o'zi yashar ekan deydi, bunaqangi shu Moskvaga o'xshagan joylarda, ya'ni Moskva Rossiyadagi shunaqa bitta xonada yashadi-yu. Bu uyda bitta xonani o'zini shu o'ziga olibdi, endi shuni o'rtasidan parda tortib qo'ymoqchi ekanda, pardani yoniga ikkinchi xot olib kelmoqchi ekan. Bo'ladimi shu deyapti. Agar qo'rqsanglar deyapti, bu yerda ham qaranglar. Agar qo'rqsanglar deydi. Er xotin bir-birini ustidagi huquqlarni ado qila olmasligidan, Allohning hududlari. Bu yerda 6 ta qism bor ekan. Birinchisi avlawiyatul masalih wal mafasid fi ta'addud az-zawjat. Ko'p xotinlikdagi avlawiyat, foyda va zararlar haqida. Aroqni harom qilinish bosqichlari va bundagi bosqichlardagi avlawiyat. Uchinchisi munkarni inkor qilishdagi avlawiyat va uni o'zgartirishdagi avlawiyat. Ya'ni qachon munkarni o'zgartirish shart, qachon qo'l qo'yish kerak, o'zgartirib bo'lmagandan keyin qachon tark qilish kerak haqida gapiriladi. To'rinchisi Musa va Harun alayhissalom qissalaridagi ularning o'rtasida chiqqan ixtilofdagi avlawiyat. Beshinchisi avlawiyatul a'mal val masalih val mafasid, amallar o'rtasidagi avlawiyat. Ya'ni qaysi amal qaysi amaldan avlo bo'lishligi. 6-chisi mizanul avlawiya fi afdalil a'mal. Afzal amal qaysi o'zi degan masaladagi avlawiyat mezoni. Bismillahirrohmanirrohim. Fiqhul avlawiyat mavzusidan kitobni 2-chi qismiga kirdik. Fiqhul avlawiyat fi ba'dil ahkam al-Qur'oniyya. Qur'ondagi ba'zi ahkomlarda kelgan avlawiyat fiqhi. O'tgan birinchi qismda biz Qur'ondagi qissalarda kelgan avlawiyat haqida gapirdik. Qissalarda, jumladan masalan, birinchi Yusuf alayhissalom qissasidagi, keyin qamoq, qamoqda fahshdan ustun ko'rganliklaridagi avlawiyat haqida gapirdik. Allohga da'vat qilishdagi avlawiyat haqida gapirdik. Va o'rni kelganda voliylikni talab qilish haqidagi avlawiyatni gapirdik. Yoki ko'p narsani gohida saqlab qolish uchun ozginasidan voz kechishdagi avlawiyat haqida gapirdik. Va dunyoviy foyda bilan oxiratni foydasi to'g'ri kelib qolgan paytda oxiratni foydasini avlo ko'rish haqida gapirdik. Va istisnoiy hollarda asl hukmlardan istisnoiy holatlar avlo bo'lish haqida gapirdik. Keyin oxiri da'vatchining foydasidan da'vat foydasi avlo bo'lish haqida gapirdik. Bu Qur'on qissalaridan olindi ya'ni. Yusuf alayhissalom qissalari oxirgisi masalan Buruj surasidan olindi. Endi bu yerda Qur'on ahkomlarida ba'zi ahkomlardan olinadigan avlawiyat fiqhi haqida. Bu yerda 6 ta qism bor ekan. Birinchisi avlawiyatul masalih val mafasid fi ta'addud az-zawjat. Ko'p xotinlikdagi avlawiyat, foyda va zararlar haqida. Ya'ni Qur'on shunda nimalarni rioya qilgan? Foydasi bormi, zarari bormi? Yo'qda kerak bo'lsa, ya'ni ba'zi kishining haqida foyda, ba'zi kishining haqida zarar. Mana shu haqida birinchi qism, ikkinchi qism marohilu tahrimul xamr va avlawiyatu tadarruj. Aroqni harom qilinish bosqichlari va bundagi bosqichlardagi avlawiyat. Ya'ni shariat shunda bir necha bosqichlardan olib o'tdi harom qilguncha. Shu haqida gapiriladi. Uchinchisi munkarni inkor qilishdagi avlawiyat va uni o'zgartirishdagi avlawiyat. Ya'ni qachon munkarni o'zgartirish shart, qachon qo'l qo'yish kerak? O'zgartirib bo'lmagandan keyin qachon tark qilish kerak shu haqida gapiriladi. To'rinchisi Musa va Harun alayhissalom qissalaridagi ularning o'rtasida chiqqan ixtilofdagi avlawiyat. Keladi bu ham o'zining o'rnida tafsiloti. Beshinchisi avlawiyatul a'mal val masalih val mafasid, amallar o'rtasidagi avlawiyat. Ya'ni qaysi amal qaysi amaldan avlo bo'lishligi. 6-chisi mizanul avlawiya fi afdalil amal, afzal amal qaysi o'zi degan masaladagi avlawiyat mezoni, ya'ni nisbiy narsa ekanligi. Hammasi o'rinda keladi. Birinchi qism avlawiyatul masalih val mafasid fi ta'addudi zawjat, ko'p xotinlikdagi foyda va zararlarga qarab uni hukmi avlo yoki avlo bo'lmasligi haqida. Nafaqat ko'p xotinlik, umuman olganda masalan uylanish haqida desak ham bo'ladi, shuni uylanish haqida. Uylanish demak uylanish ya'ni uylanishdagi ya'ni avlawiyat haqida. Masalan, talab bilim uylanishligi yaxshimi, uylanmasdan o'qishligi yaxshimi?
ko'plarga masalan talab bilmalarni qiynaydigan savol. Kimlardir masalan Ibn Taymiyya rahimahulloh misol qiladi. Ana uylanmagan shu uchun ham bir ko'p natijalarga erishgan deydi. Jumladan Imom Shofiy misol qilishadi yana. O'xshagan ulamolar ko'p. Imom Navoiy ham shunaqa deyshadi, uylanmagan deyshadi. Va kimlardir uylanganlikni masalan avlo qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnati biz Rasulullohga ergashishga buyurilganmiz deydi. Mana bundagi yechim nimada desa, yechim shaxsni o'zining irodasida. Qay darajada kishida talab ilmda azm bor. Shunga qarash kerak. Ba'zi odam borki, masalan, hayotda bir muammochalarni muammo deb o'ziga yasab olib, shu bilan hamma narsani yig'ishtirib qo'yadi. Bunaqa odamning haqida agar shu shunaqangi tipdagi odam bo'lsa, uylanmasdan o'qigan afzal bo'ladi. Toki bir yo'lga tushib olguncha. Chunki oilaga kirgandan keyin aniq muammo bo'lishi tabiiy narsa. Oddiy masalan, iqtisodiy muammomi u yoki er-xotin o'rtasidagi urush janjalmi u masalan. Qancha muammolar yani. Bu kishi agar hayotida shu uchun muammoni yechmasdan turib men bir ish qila olmayman degan odamlar bo'lsa, mana bu odamlar sen avval o'qib olgin deyiladi. Yaxshi bir o'qib ol, bir yo'lga tushib olgin, keyin uylanasan. Toki sen bu har muammoni muammo sanavorib to'xtab qolaversang, turishda sen hech qachon o'qa olmaysan ya'ni. Bu odamning haqida ana shu avlo bo'ladi. Ba'zi odam o'zida bir iroda bilsa, bir narsaga qarab to'xtab qolishlik yo'q bo'lsa unda, ana bu odamning haqida ta'sir qilmaydi uylanish, uylanmaslik. Masalan, sahobalar shunaqa edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa edilar. Shu uchun Rasulullohning siyratlarini qarang, payg'ambarliklariga 9 ta xotin ta'sir qilmadi. Yoki da'vatga 9 ta xotin ta'sir qilmadi. Yoki sahobalardan xuddi shunday. Masalan, jihodga ketishyapti, mana Sofiya onamizga uylanganliklarini qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Jihodga ketyaptilar, jihoddan qaytyaptilar, yo'lda Sofiya onamizga uylanib kelyaptilar. Yoki mana Zaynab onamizga uylanganliklar. Ya'ni u hammasi janglardan keyin shunaqangi holatlarda bo'lardi. Bular demak ta'sir qilmasdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Ana shuning uchun uylanaverardilar. Kishi agar o'zida shunaqangi yo'lida bardavomlikka azmi qaror topsa, uni haqida uylanishligi avlo bo'ladi. Yo'q, men to'xtab qolaveraman, har muammoni muammo sanab desa, uni haqida uylanmaslik avlo bo'ladi. Bitta xotinga ham kerak bo'lsa ya'ni. Toki bir narsaga erishmaguncha hayotda. Masalan, talab bilim bu boshqami? Yoki xuddi shunday, masalan, jihodga ketmoqchiman, uylanayman, uylanib ketaymi, uylanmay ketaymi deydi. Bunda ham xuddi shunday. Ya'ni agar oyog'ingga shu bog'lanib qolishligidan qo'rqsang, uylanma, ket. Agar shuni iplolaman desang, uylanib ket. Sahobalar uylanib haligi to'yining ertasiga jangga chiqib ketaverardi. Bunda hech qanday muammo yo'q. Nimaga tashlab ketding, nimaga qochib ketding degan gap yo'q. U dinni ishi aytdi-ku, hamma narsadan avlo bo'ladi. Olib ketsang, olib ketasan, olib ketolmasang tashlab ketasan. Yani, albatta uni xor qilib tashlab ketmaysan, ya'ni qaraysan, qo'yingdan kelganicha sharoitini qilib berasan. Lekin hech qachon uni haligi o'lgunicha zimmingda turishligida evaziga qodir bo'lsang uylan degan narsa yo'qda shariatda ya'ni. Endi bu yerda hozir shuni bo'lganda ko'p xotinlikdagi avloviyat haqida gapiryapti ya'ni. Qola taala bu mavzuning asosi Alloh taolaning so'zi. Nisa surasining 3-chi oyati: "Fankihu ma toba lakum minan nisa'i masna va sulasa va ruba." O'zlaringa yoqqan ayollardan 2ta, 3ta, 4tagacha uylaninglar dedi. "Fa in khiftum alla ta'dilu." Agar adolat qila olmaslikdan qo'rqsanglar, fa vahidatan aw mamlakat ayman. Bittaga kifoyalaninglar yoki qo'llaring molik bo'lgan cho'rilar bilan kifoyalaninglar dedi. Mana shu oyatda aslida o'zi Alloh taolo fiqhil avloviyatga ishora qilib qo'ygan. Mana qarang, hukmni Alloh mubohligini aytyapti. Bu uylanish muboh deb. Fankihu deb. Bu kamida muboh degani Allohning amri. Fankihu nima? Amr kamida amr ibaha bo'ladi. Yoki bu amr mustahab bo'ladi, gohida kerak bo'lsa, gohida amr vojib bo'ladi, ya'ni. O'rinda ma'lum usul fiqhda. Lekin Alloh asl hukmni bayon qilgandan keyin oyati davomida aytayaptiki, avlaviyat boshqa narsa deyapti mana qarang. Asl hukm boshqa narsa, avlaviyat boshqa narsa. Ba'zining haqqingda bitta avlo bo'ladi deyapti mana qarang. Asl hukm hammaning haqqida avlo emas. Ba'zining haqqingda bitta avlo bo'ladi, adolat qila olmasang. Qizig'i qarang, adolat qila olmasang degan yo'q, adolat qila olmaslikdan qo'rqsang deyapti. Qarang, adolat qila olmaslikdan qo'rqsang, qo'rqsang degan gap nima kelgan shu yerda? Shariatda aslida qo'rquvga qarab hukm qo'yish yo'q. Ya'ni masalan, aksi bor. Jihodda xususan. Oldimizda dushman turibdi. Qarasak, qo'rqyapmiz dushmandan. Shunda nima deydi shariat? Qo'rqsang qo'y, urushmay qo'yaver deydimi? Yo'q, aksini aytadi. Qo'rqma, urush deydi. To'g'rimi? Shariatda shunaqa.
Masalan, maqtaydi hatto shu narsa. Kam min fiyatin qolayotgan g'olibat fiyatdan kasiratan biiznillah deydi. Ey qancha-qancha kichkina jamoatchilar bor, katta jamoatdan g'olib bo'lgan urush deydi. Aksiga undaydi odatda. Falata xofuhu va xofun deydi. Qo'rqmanglar ulardan, mendan qo'rqinglar deydi. Shariatda aslida qo'rquvga qarab hukm o'zgarishi yo'q, lekin oila masalasidagina bor shu. Qiziqqan shu narsa. Oila masalasidagina bor. Uylanishda ham, taloq berishda ham xuddi shunday. Masalan, hozir bu uylanishda bo'lsa, taloq berishda ham xuddi shunday. Masalan, Alloh taolo oyatda aytganki, "In khiftum alla yuqima hududalloh fala junaha alayhima fi maftadat bih" degan. Agar qo'rqsanglar deyapti, bu yerda ham qarang mana. Agar qo'rqsanglar deydi. Er xotin bir-birini ustidagi huquqlarni ado qila olmasligidan, Allohning hududlarini. Gunoh yo'q ajrashib ketishsa deydi. Qarang, ular o'zi hozir qachonki Allohning hududlarini poymol qilib tashlashsa, ajrashib ketishsa gunoh yo'q demayapti. Agar Allohning hududlarini poymol qilib tashlashligidan qo'rqsanglar, ertaroq ajrashtirib yuboringlar, o'zi gunoh yo'q deyapti. Ko'rasizmi? Hali urushda qo'rqmasdan kir degan Alloh taolo, lekin oila masalasida u hali u bosh hali muammoga borib tiqilishi emas, o'sha o'zi xavf bormi yo'qmi? Shunga qarab amal qilishlik buyurgan. Shunga qarab amal qilishlik buyurgan. O'zi xavf bormi yo'qmi? Huquqlarni ado qila olmaslik. Ana shunga qarab amal qil degan. Oilada shunga buyurgan. Nikohni qurishda ham, uni buzishda ham. Demak, mana bu yerda ham hozir agar adolat qila olmaslikdan qo'rqsanglar deyapti. Adolat qila olmasanglar demayapti. Biz shunaqa tajriba qilamiz odatda. Adolat qila olmasangiz deb uylaninglar. Adolat qilaman deyuradi-da hamma ham. Adolat qila olishdan qo'rqsanglar. Ya'ni ko'zing yetadimi yo'qmi? Ana shunga qara deyapti avvaldan. Avvaldan shunga qara deyapti. Xavf bo'lsa senda adolat qila olmaslikka, o'zi uylanma deyapti. Fawahidatan deyapti. U xavf nima bo'lishi mumkin masalan? Adolat qila olmaslikka. Xavf, qo'rqinch nima bo'ladi? Birinchidan masalan iqtisodiy. Iqtisodiy. Ana yaqin savol kelyapti. Bir kishi uylanibdi. Xotinidan savol kelyapti. Uyga bitta xonada o'zi yashar ekan, endi unaqa shu Moskvaga o'xshagan joylarda, ya'ni Moskva Rossiyadagi shunaqa bitta xonada yashadi-yu. Bu uyda bitta xonani o'zini shu o'ziga olibdi, endi shuni o'rtasidan parda tortib qo'ymoqchi ekanda, pardani yoniga ikkinchi xonani olib kelmoqchi ekan. Bo'ladimi shu deyapti. Pardani narigi tomonda eski xotini bilan yashar ekan, pardani bu tomonda yangi xotin bilan yashar ekan. O'zi yashayapti-kan, xotin shunaqa savol, u yashayapti shunaqa qilib deyapti. Bo'ladimi shunaqa yashash masalan? Agar shu gap rost bo'lsa, bo'lmaydi hech qachon. Nima uchun? Chunki mana shu adolatsizlik deyiladi. Ikkita uy qurishga qodir bo'lmasa, u tamom qodir emas odam. Alloh aytayaptiki, "In khiftum alla ta'dilu fa wahidatan." Qo'rqayapsanmi? Mana shu adolat qila olmayman deb tamom bittaga kifoyalan degan. Adolat birinchi o'rinda shu pulda adolat bo'ladi. Ya'ni ta'minotda ya'ni. Yoki yeb ichishlikda ham xuddi shunday, kiyintirishda ham xuddi shunday. Uni masalan o'qitish, boshqa xarajatlari, hamma narsasidagi u. Nafaqat iqtisodiy. Endi kerak bo'lsa, hozir mana tafsirda keladi. Bu yerda hali muomaladagi adolat hattoki. Ya'ni qay darajada chidoladi odam ikkita xotinning janjaliga, to'poloniga ya'ni. Mana shunda ham albatta rioyasini qilish kerak. Alloh taolo hammasida bunda xavfni shuning uchun shart qilib qo'yadi mana. In khiftum deyapti. Alla ta'dilu. Adolat qila olmasidan qo'rqsanglar, fa wahidatan. Bitta kifoyalaninglar deyapti. Demak, agar bir kishi shuncha xavf xatar to'polon bo'lib turib ikki xotinlikka bosh suqsa, ana shu narsani oxirini o'zi javob bera olishligiga ishonmasdan turib, bu odam haqiqatda keyin zulm qilgan bo'ladi ikkita xotinga ham. Keyin masalan hozir uylanish paytida kishilarda ko'zga ko'rinmaydi-ku, masalan xotinga aytmay uylanishmi yoki o'zini ota-onasiga aytmay uylanishmi, masalan uylanib oladida keyin ota-ona bilishi boshqa desa, uni mutlaqo qarab o'tirilmaydi. Ya'ni javob bera olasanmi, javob bera olmaysanmi, o'zing ota-onang bilib qolsa desa, uylagisi ham kelmaydi. Lekin bilgandan keyin, keyin nima qilay, endi ota-onam qo'ymayapti, javobini bersam bo'lami deb turadi. Ikkinchi xotinni. Nima qilay, ota-onam oqilaman deyapti, javobini berib olsam bo'lami deb turadi. Ana shu adolat qila olmaslikdan qo'rqish degani. Shunday ekan sen nimaga uylanding? Ota-onangga javob bera olmas ekansan, nimaga uylanding? Alloh taolo oyatda aytayaptiki, qo'rqsang deyapti mana shu muammolarga turib yura olmasdan ertaga nima hamma qarsak chol kutib oladi o'ylodingmi sen? Ota-onang yoki xotining ota-ona qaynonam qaynotam to'polon qilibdi deydi. Nima? Qarsak chol yaxshi qilsan deyish kerak endi. Xotim janjal qilibdi, nima qilib oladi o'ylamadim deydi. Nima bo'lish kerak edi? Hamma narsasi shu aniq u uylangandan keyin nima bo'lishligi. Hamma to'polon bo'ladi. Ana shu narsaga Alloh aytayaptiki, ana shu to'polonga
turib beraman degan odam bo'lsa uylan deyapti mana. Ana shu adolat degani. Xiftum, ana shuncha to'polondan qo'rqib ertaga turib bera olmaydigan bo'lsang, sen gunohkor bo'lasan. Ana seni haqqingda u avlo bo'lmaydi bu. Ana shu haqida gapirdi hozir. Xo'p, tahaddasat hadhihi al-aya an jawazi ta'addudi zawjat. Oyat ko'p xotinlikni joizligi haqida gapirdi mana. Shariat erkak kishiga ikkita ayol yoki uchta ayol yoki to'rtta ayolga uylanishlikni muboh qildi agar adolat topilsa. Agar kishi nafsiga zulmdan qo'rqsa, javrdan qo'rqsa, bittaga kifoyalansin dedi. Va idaratna an naqifa inda awlawiyati ta'addud. Agar biz shu ko'p xotinlikni qaysi avlo degan mavzuda to'xtalishni istasak, unda foyda qanaqa, zarar qanaqa degan masalani albatta bu yerda mavzuni ozroq tafsil bilan olishimiz kerak bo'ladi, deyapti. Ya'ni ulamolar so'zlariga qarshimiz kerak oyat tafsirida. Alloh azza va jalla ko'p xotinlikni muboh qildi. Bu mubohlik garchi ayolga aziyat yetkazsa ham, deyapti. Ala rog'mi mimma yanalul mar'ata min azan. Ya'ni birinchi xotinga-da yoki uchinchi xotin olmoqchi bo'lsa ikkinchisiga zarar yoki ikkitasiga. Shuni Alloh biladi, albatta zarar yetadi xotinga. Yoqmaydi bu. Shuni Alloh bildi, shunga qaramasdan muboh qildi, deyapti. Bi sababi imro'atin tusharikuha fi zawjiha, chunki uni erida shirik bo'ladigan yana bitta ayol keladi. Bu bilan ayolga zarar keladi. Ana shu zararga qaramasdan muboh qildi Alloh taolo. Va tunaqisu alayha 'aysha. U ikkinchi xotin kelib, u birinchi xotinga hayotini bulg'aydi. Mana shirin hayotni loyiha qiladi. Mana shuni Alloh bildi. وقد يتبادر الى اذهاننا ان التعدد مفسده بحق زوجتي الاولى. Ana shuning uchun bizni zehnimizga keladiki, bunday qaraganda bir qarashda zehnimizga keladiki, ko'p xotinlik bu zarar birinchi xotinning haqqiga degan bir fikr keladi. Tabiiy bu narsa. Albatta zarar bo'ladi ham bu. U haliga ko'z yumishga harakat qilish to'g'ri emas u zarardan. Yo, zarar bo'ladi, aniq zarar bo'ladi. Birinchi xotinga aniq zarar bo'ladi. Walakin la budda an nudrika, lekin biz bilishimiz kerakki, deyapti. Ko'p xotinlik o'zining qoidalari bilan bu joiz bo'lgan shariatda bu ikkinchi ayolning haqida maslahatdir va erining haqida ham maslahatdir va jamiyat haqida ham maslahatdir. Endi qarang, shariat masalan yuqorida aytganimizdek bitta da'vatchini manfaatidan da'vat manfaati ustun dedi. To'g'rimi? Nima uchun? Chunki da'vatdan xalq manfaat ko'radi. Sen bitta o'zingni foydangdan endi dedi. Mana da'vatchiga aytdi qarang. O'zing o'lsang ham kerak bo'lsa o'lishing kerak dedi. Nima uchun? Chunki mana shuncha odam manfaat ko'rish kerak hozir. Tamom, ko'p xotinligida ham xuddi shu narsa ayol kishini bo'yniga tushyapti dedi qarang. Mana ummat tarzida da'vatchini bo'yniga tushgan narsa da'vatchi gohida o'zini qurbon qilish kerak bo'ladi. Da'vatchi gohida tinchligi buziladi ummatni o'ylab. Mana shuncha narsasini qurbon qilish kerak bo'ladi. Xuddi shuningdek ayol kishiga ham shariat mana shu vazifani topshirgan. Sen ham degan uyda o'tirasan-da nima qilasan desa, iloji yo'q, hayotingni bulg'aysan. Nima uchun desa, chunki shu din uchun va shu jamiyat uchun. Qolgan hamma yerda yurgan bosh ochiqlar nima qilish kerak? Iloji yo'q. Hozir senga o'xshagan birinchilar hayotingni bulg'ashing kerak ana shu uchun, sabr qilishing kerak, chinishinga qo'yishing kerak. Deb mana shu narsani shariat uni bo'yniga soldi shuning uchun, deyapti mana. Bi haqqil mujtama' deb. Iloji yo'q, jamiyat haqqini qoyim qilish kerak-ku. Ana shu jumladan ayol kishi shunda endi ajrlanadi. Ayol kishi ajrlanadi. Va annana bitta'addudi nastati'u an nadra'a mahsadatan mutahaqqiqatan kabiratan fil mujtama' wa hiya kasratul awanis fil buyut. Biz bu ko'p xotinlik bilan albatta qodir bo'lamizki, jamiyatdagi katta bir aniq zararni daf qilishga. Bu jamiyatdagi zararki, uylardagi qari qizlar, ya'ni yoki bevalar, qari qiz deganda aynan qiz emas, bevalar masalan. Yani kim bo'lishidan qat'iy nazar, ayollar ya'ni. Ularda ya'ni zararini kim ko'taradi? Va ularda ko'plari nikohdan mahrumligi. Mimma qat yatasabbab fi inhirofi ba'dihim. Bu narsa ularda ba'zisini buzilishiga olib kelishi bor. Va huna sa'atanawalu aqwala ba'd al-ulama fi hada sabab. Mana shu o'rindagi ba'zi ulamolar so'zlarini keltiramiz, deyapti. Shavkoni aytadi. Wal awwalu awla. Oyatning ma'nosi bir qancha so'zlari kelib turib, Imom Shofkoni aytadilarki, birinchi so'z avlo deydi. U nima so'z desa, fa in khiftum alla ta'dlu bayna zawjat fil qasmi va nahvihi fankihu wahidatan. Agarda
ayollar o'rtasida adolat qilolmaslikdan qo'rqsanglar, taqsimdami, boshqadami, bittaga kifoyalaninglar deyapti. Yani mana shundan chiqadiki, masalan, bugungi kundagi haligi shart qo'yib uylanish ham xatoligi. Shart qo'yib uylanish. U nima shart qo'yib uylanish? Masalan, haligi bitta beva turibdi. U o'zi shundoq ham ersiz, shundoq ham xor bo'lib, shundoq ham xorzor bo'lib yuribdi. O'shanda uni oldiga borasiz-da, masalan, shart qo'yasiz. Men senga uylanaman, bashart adolat qilmayman. Bo'ladimi shunaqa uylanish? Aslida mana shu oyatga qarasak bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki Alloh taolo shuni aytyapti-da o'zi aslida. Shavkoningni qaynima deyapti. Ana shu taqsimda adolat qilolsang uylan deyapti. U bechora u nima qilsin? Xo'p deydi-da u. Xo'p deydi, rozi ham yo'q boshqa. Yo'qdan ko'ra bor deydi. Aslida bu o'sha uni haqqini haligi boshqa chorang yo'q. Sen haqqingni yib qo'yaversan bo'ladimi deganga o'xshaydi-da bu. Alloh taolo ana shu adolat qilolmasang deganda ana shuni nazarda tutyapti. Shavkon aytyaptiki, birinchi o'rinda o'sha taqsimda deyapti. Uylanaman, lekin seni oldingga kelmayman degan shartni qo'yish ana shu adolat qilolmayman deyish. Ayol o'zi taklif qilsa boshqa narsa. Ya'ni mayli menga uylanaver, o'shanaqa ko'rinishga ko'ra ham deb. Lekin borib unga shu ko'rinishga ko'ra senga uylanaman deb shart qo'yish, u ana shu shart topilmayapti hozir. Adolat sharti deyiladi, tamom, bitta kifoyalandigan bo'ladi. Fankihu wahidatan deb. Bittaga uylan. Va fihi al-man'u min az-ziyada 'ala al-wahida liman khafa zalik. Demak, agar kishi shundan qo'rqsa mana taqsimda adolatdan bitta bilan kifoyalanish kerak, unga man qilinadi uylanish deyapti. Bu Shavkoniyning so'zi bu. Qolal Qurtubiy, Qurtubiy aytadi oyat tafsirida. Qawluhu ta'ala fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Adolat qilolmaslikdan qo'rqsanglar, bittaga kifoyalaninglar dedi. Xo'p. Qolat Dahhak va g'ayru في الميل والمحبة والجماع والعشرة والقسم بين الزوجات الأربع والثلاث والاثنين فواحدة. برده هذا النملر ده عدالة بولش لجين مثلا شن تريتنا زحاك ايتار وباش قلر عدالة قلالش نمده دسا مايل لك ده مثلا بندم عدالة بولش كليك مثلا يشكر جانم ده يشكر جانك مايل بوب كتمين الله تعالى يتأت كندك فلا تميل كل الميل فتذروها كالمعلقة. Yaxshi ko'raman deb turib bittasiga shundoqligicha 100% ga moyil bo'lib ketib, unisini muallaqaga aylantirib qo'yma degan. Yaxshi ko'rishda muammo yo'q, lekin maylda kishi uni sezdirmasligi kerak. Ya'ni moyilligini, ya'ni to'g'ri, masalan Rasululloh kim aytishi mumkin, Oyisha onamizga moyilligini sezdirgan kuni. Xo'p, Rasululloh sezdirdilar, lekin shu muomalada sezildimi? So'zda aytdilar, xo'p, muomalada sezildimi? Masalan birorta ayollarga muomalalarida. Masalan, men bittasini jirkib endi Oyishani yaxshi ko'raman deb Oyishaga yaxshi gapirib shu narsa sezildimi masalan muomalada? Yo'q. Kishi o'sha narsani, demak, o'zini haligi irodasida tahlil qilish kerak. Maylda deyapti birinchisi, ikkinchisi muhabbatda. Ya'ni uni ham insonni aslida qudratidagi narsa emas, lekin buni hozir o'sha ya'ni biriga ya'ni sezdirishlik haqida gapirilyapti. Yoki jimoda masalan. Bunda ham qay darajada qudrati bor? Uni rioyasini qilish kerak. Yoki ishra muomalada. Yashash hayotdagi shunchaki muomalada va ayollar o'rtasidagi taqsimda deyapti mana. 4 ta bo'lsa 4 ta, 3 ta bo'lsa 3 ta, 2 ta, 2 ta. Agar shu narsalarda qodir bo'lmasa, bittaga kifoyalan deyapti. Fa man amila ziyada allati tuaddi ila tarki al-adl fi al-qasm va husn al-ishra. Agar shu adolatni tark qilishga olib kelsa, unaqangi qilib ziyoda qilishlikni man qildi, ya'ni xotinni ziyoda qilishdi. Bu taqsimda adolat qila olmasa, chiroyli muomala qilishlikda adolat qila olmasa. Mana bu dalilki shu narsani vojibligiga deyapti. Ya'ni nimani? Adolatni. Ha, vallohu alam. Wa yaral jassas fi tafsir hadhihi al-aya, oyat tafsirida jassos aytadi. Ma zakarahu fi ahkam al-Qur'an. Hadha al-khabar yadullu aydan ala wujub al-qasm baynahuma bil-adl. Mana bu xabar xotinlar o'rtasida adolat bilan taqsim vojibligiga dalolat qilyapti. Agar adolat qilmasa, ajralgani avlo bo'ladi deb kelibdi. Alloh taolo chunki oyatda aytib qo'yibdi, "Faymsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan" degan. Yaxshilikcha ushlab o'tir, ushlasang ma'ruf bilan, qo'yib yuborsang yaxshilikcha qo'yib yubor degan. Ya'ni unaqa qil, majburlab ushlab o'tirgandan foyda yo'q yani. Adolat qila olmayotgan bo'lsang degan. Faqola ta'ala ba'da zikrihi ma yajibu laha min al-adl. Ayolga adolat vojibligi haqida taqsimda zikr qilib aytdi. Va unga moyillikni izhor qilmaslik haqida. Undan ya'ni boshqasiga.
وَاِنْ يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللّٰهُ كُلَّا مِنْ سَعَتِهِ Eğer acilal gitse, ikilesi bir olan hakkını ada kılarmı, ikilesini hem Allah uz fazlından bir hacet koyar dedi. Yani mecburi yaşaş yok şariyette. Şimdi ne dedi adamlar? Adamlar ne dedi? Çünkü uylam koydum. Mecburi yaşaş yok. Hadi yaptı ki, eğer acilal ise, bir olan hakkını ada kılarmı etkin. Allah ikilesini hem uz fazlından bir hacet koyar. يُغْنِ اللّٰهُ كُلَّا مِنْ سَعَتِهِ Bu ikilesi hem teselli bul yaptı yani. Bir-biriden ajralgandan keyin ikkalasini Alloh o'z farzidan behojat qilib qo'yadi. Va anna kulla wahidin minhuma sayughnihillah anil akhar. Alloh birini boshqasidan behojat qiladi. Agar ajralishdan maqsad Allohning huquqlarini tark qilishdagi xavf bo'lsa. Agar ya'ni ajralishdan maqsad Allohning huquqlarini ya'ni tark qilishdagi xavf bo'lsa. Ya'ni qila olmayapmiz biz birovimiz birovimizni haqqimizni degan xavf bo'lsa. Xo'p Şunun için mesela bugün de bazı üsluplar var. Ajralışlar kupeyken de cerime salıp koyuş. Ajralış ki. Caiz mi şunlarsa? Ajralış kupeyip gitip mesela. Şunun için şimdi adamlar ajralmasın diye cerime koyuşuyor. Ajralışın falan sonu verirsen. Bunlarsa kısmen doğrumaz. Her daima. Doğru bazıları hayatı da doğrudur mesela. Lakin her daima doğrumaz. Çünkü onu mecburla ajralmaysan deb yashattirgandan uni haqqini ado qilmasa baribir uni nima manfaat bor yani? Birov-birovni hali qarg'ab yashasa birov-birov bilan. Hani ko'ryapsizki hozir shu darajada masalan, ikkita er-xotin yashayapti. Birov-birovni oldiga kelmaydi ham qarg'ab birov-birovni shuna qilib yashaydi. Nima manfaat bor unaqa yashashdan? Birov-birovni gunohkor qilib. Alloh taolo aytdi, mana shuni aytyapti. Yo, yashasa imsakun bi ma'ruf, ma'ruf bo'lib yashash kerak. Ma'ruf bilan yashalish kerak, yashalinsa. Odamga o'xshab ya'ni yoki yaxshilikcha qo'yib yuborilishi kerak. Yoki mana yatafarroqo yunillahu kullam min sa'atihi deb. Ajrashib ketsa Alloh o'z fazlidan bihojat qiladi hammasini. Majburlab yashatishda manfaat yo'q unda. Bu qachon foyda beradi? Jarima solib qo'yish. Ana ajrashib ketayotganlarga. U ana havosakka uylanayotganlarni sababini tortish uchun. Toki ertaga mana shu qarab uylan, ya'ni uylanaman, javob beravoraman-da deb uylansa masalan, o'shanaqalarni bir kavuşun doğrulup koyuş için fayda veriyordu bu üslubu, cerime kıp koyuş. Lekin haliki bir avuge çoğalıyken derecede yaşayıp yürüyen ir hatunla ona kılıp cerimeden korkutup yaşattırıştığı da hiç kendi manfaat bu meydu. Ve kâle ibn-i Taymiye, ibn-i Taymiye eterdi. Amma kavluhu ta'ala masna ve sulase ve ruba digen. Yani ikte ikte, üçte üçte, turta turta digenle gide Allah Ta'ala bunu ikten mübah kıldı. Eğer haklasayın dedi. Üçten mübah kıldı. Eğer haklasayın dedi. To'rtdan muboh qildi. Agar xohlasang dedi, ixtiyoring bor, shu adat o'rtasini xohlaganingcha jamlasang dedi. Xola so'ngra aytadiki, agar qo'rqsang adolat qila olmaslikdan 4tadan 3taga ixtasir min al-arba' ala salas dedi. 4tadan 3taga kifoyalan. Agar qo'rqsang unda ham 3tadan 2taga kifoyalan. Oyat shunaqa ta'sir qilyapti menga. Yani. Agar undan ham qo'rqsang 2tadan 1taga kifoyalan deydi. Vakile bu ayetteki vav, yani masna ve sulase ve ruba deyipti, vav bilen kilitirdi. İkta ve üçte ve turtta deyip yani. Vav bir de av manası da, yani yoki manası da. İkta, yoki, üçte, yoki, turtta manası da. Vav'dan ama av manası da kilitirdi, yani yoki manası da. وقيل ايضا فيه ان الواو على حقيقتها بعضلار واو o'zining haqiqiy واو ma'nosida degan ya'ni va ma'nosida lekin bu badal ko'rinishda degan ya'ni ikkita yoki ikkitaning o'rniga uchta degan ma'noda muhimi bu narsalarda hozir mavzuga daxli yo'q va sulasa badalan min masna ruba badalan min salas mimma malakat al-yamin ma sha al-insan bighayri adad ammo cho'ri bo'lsa cho'ri u adatsiz Odam xohlaganicha muboh cho'ri. Mingta cho'risi bo'lsa ham joiz bitta odam. U hisobi yo'q cho'rini ya'ni. Chunki nimaga hisob yo'q cho'rida? Chunki mamlukalar, ya'ni cho'rilar ularni taqsimga haqqi yo'q. Ana shu uchun ularga xohlagancha olsa bo'laveradi cho'rilarni. Demak, ana bu yerda nima uchun 4tagacha xotin joiz, 4tadan oshig'i joiz emas degan savolning javobi chiqdi. Chunki odamzod 4tadan oshig'iga dosh bermaydi o'zi. Alloh shuni bilgan. Hech qachon 4tadan oshig'iga adolat qila olmaydi. Ana shu uchun 4tadan oshig'i joiz emas ekan. Shu uchun ham
cho'rilarda adolat shart emasligi uchun ruxsat beraverdi. 1000 ta bo'lsa ham, 1000 ta bo'lsa ham joiz cho'ri dedi. Chunki adolat shart emas. Demak, adolat uchun 4 taga joiz bo'ldi, 4 tadan oshiq joiz bo'lmadi. Xo'p, wala istahiqna ala rajuli wat'an. Cho'rilar kishini zimmasida vatiga ham haqqi yo'q, hatto. Ya'ni ular hojasidan men bilan yot deyishga ham talab qilishga haqqi yo'q. Mana hojasi yotsa yotadi, lekin haqqi yo'q ular talab qilishdi. Shuning uchun ham u molik bo'laveradi. Garchi vatisiga qodir bo'lgan bo'lsa ham. Masalan, xotinini onasini o'ziga cho'ri qilishi mumkin. Qiziq gap bo'ladi. Xotinini onasini o'ziga cho'ri qilishi mumkin. Garchi uni vati qilish halol bo'lmasa ham. Vati qilish halol emas. Qanaqa bo'lishi mumkin kayfiyat? Masalan, sizning xotiningiz bor. Xotiningiz ham bitta cho'rining bolasi bo'lgan aslida u ham. Masalan, endi siz o'shunga uylangansiz. Uni onasi hali ham cho'ri bo'lib yuribdi. Siz sotib oldingiz qaynonangizni. Qaynonangizni sotib oldingiz. Ana shu paytda u sizning qo'lingizda cho'ri bo'ladi qaynonangiz. Xo'p, aslida bu sizga hozir cho'ri, lekin halol emas deganingiz, chunki xotiningiz ayasi bu. Teginishingiz halol emas unga. Siz shunchaki sizning uyingizda xizmatkor bo'lib qaynonam. Teginish halol emas. Aytmoqchiki, mana bu yerda shariatda shu uchun ham mana vati qilish halol bo'lmagan odamlar ham cho'ri bo'laveradi. Vati qilish halol bo'lmaganlar ham cho'ri bo'laveradi. Xo'p, shu uchun ham masalan xotiningizning cho'risi ham sizga halol emas, lekin sizning uyingizda xizmatkor qilaveradi u. Qachon xotiningiz sizga ruxsat desa, keyin halol bo'ladi. Bitta xotindan shu gap bo'ladi. Masalan, Hojarni Soraga haligi Misrni podshohi sovg'a qilgandi. Hojarni Soraga. Sora keldida Ibrohim alayhissalomga sovg'a qildi, sizga shu cho'ri. Tamom, Ibrohim alayhissalomga halol bo'lib ketdi. Xo'p, mana shunga o'xshash, mana xotinni cho'risi ham masalan, sizni yuzi yuraveradi. Sizning xotiningizning cho'risi, lekin sizga halol emas. Qachon xotiningiz bo'ldi sizga shu cho'ri desa, ana shundan keyin sizga halol bo'ladi, ya'ni. Bu nima demoqchi bu gaplar bilan? Endi cho'rilik bu har doim ham yotishlik degani emas demoqchi. Shu uchun cho'ri 1000 ta bo'ladimi, 1000 ta bo'ladimi, joiz u. Ularda sizning zimmangizda, ya'ni hech qanday haqqi yo'q. Qornini to'yg'isangiz bo'ldi uni, yotar joyi bo'lsa bo'ldi. Va li hada yamliku man la yahlu wa tuhadiyat ka ummu miratihi wa bintuha. Va xotiningizning qizini ham masalan cho'ri bo'lsa, xotiningizning qizi cho'ri, teginishingiz halol emas unga. Robi bayz bo'lsa, masalan, sizning haqiqiy xotiningizning qizi hur bo'lsa, u sizga qizdek bo'lib qoladi. Bu xotiningizning qizi cho'ri ham xuddi shunday. Cho'ri u ham bechora, lekin sizga teginishingiz halol emas unga. Xo'p, xotinning qizi qanday cho'ri bo'lishi mumkin? U ham xuddi shunday. Masalan, oilaviy cho'ri bo'lgan bular, onasi ham, qizi ham cho'ri bo'lgan, xotiningiz ham cho'ri bo'lgan, hammasi cho'ri bo'lgan. Siz shuni olib olgansiz, bittasini uylangansiz. Uni qizlari, ayalari hali ham cho'ri. Ana shunda siz ularni sotib olishingiz mumkin hammasini. Uyingizda ular yuradi, lekin teginingiz halol bo'lmaydi. Cho'rilar aslida hammasi ular. Va uxtu, xotiningizni opasi, singlisi ham masalan. Yo, xotiningiz debman. Va uxtu ki ummi miratihi va bintuha va uxtuhu va ibnatuhu min ar-radoa. Davomi yangi gap ekan. Va uxtuhu va ibnatuhu min ar-radoa. Kishini emiziklik jihatdan bo'lgan opasi, singlisi yoki qizlari cho'ri bo'lib yuribdi. U sizga halol emas ular. Sotib olishingiz joizmi? Lekin halol emas. Ya'ni masalan, emiziklik jihatdan sizga opa bo'lgan bitta opangiz yoki singlingiz o'sha cho'ri ekan. Sotib olishingiz joizsiz u qizni, lekin teginishingiz halol emas unga. Chunki sizning opangiz u. Emiziklik jihatdan sizga mahram u. Yoki qiziz, xuddi emiziklik jihatdan sizning qiziz. Ya'ni xotiningiz sizning xotiningiz bir cho'rini qizini emizgan. Ana o'sha qiz cho'ri qiz. Siz sotib olsangiz bo'ladi u qizni, lekin sizga qizingizdek bo'ladi. Teginishingiz halol bo'lmaydi unga. Chunki xotiningiz emizgan u. Ibnatuhu min ar-radoa deydi. Walau kana aninan, agar kishi masalan anin degani erkakligi ishlamaydigan. Ana shunaqa qilgan odam bo'lsa ham masalan cho'rilar sotib olaveradi. Zulm qilasan bechora cho'riga, sotma bularni. Deyilishga hech kimning haqqi yo'q. Av muliyan yoki muli degani ilo qilgan masalan bitta odam. Teginmayman men cho'rilarimga deb. O'shanda endi zulm qilyapsan bu bechora cho'rilarga. Javobini ber bularni deyilmaydi. Mana xotinga ilo qilsa shunday deyiladi. Ya'ni teginmayman men xotinimga desa kutilinadi birpas. Keyin agar teginsa tegindim, bo'lsa xotinning talog'ini olinadi undan. Zulm qilyapsan deb. Lekin cho'riga unday emas deyapman.
Lam yajib an yuzala milkuhu anha. U milki ketkazilmaydi undan. Ya'ni cho'rilardan zulm qilyapsan, cho'rilarga teginsan, tegin bo'lsa javobini ber bular deyilmaydi. Bu qisqa so'z Ibn Taymiya nimani tushuntiryapti? Yo'q, bular hammasi Ibn Taymiyaning gaplari. Cho'ri bilan xotinning o'rtasidagi farqlarni tushuntiryapti. Cho'rilarda nima uchun adolat shart emas, nima uchun xotinda adolat shartligini. Va zavjat, ammo xotinlar bo'lsa mana erkakning zimmasida ular o'rtasida adolat qilish lozim taqsimda. Va xuyyira sahaba arba, sahobalarga 4 taga ixtiyor berilgan. Ya'ni 4 taga uylan deyilgan. Nega? Chunki toqati odamzodni yetadigan adolat ana shu 4 taga borib yetadi deyapti mana. Bundan oshig'iga yetmaydi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alloh o'kishini adolatga quvvatlik qilganida undan ham ko'piga bu mashhur qavlda shunday, shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga 9 tagacha ruxsat berilgan. Undan ham ko'piga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga toqatlari bor edi. Adolat qilishga ham ya'ni quvvatlari bor edi. يقول الندوي معللا الحكمة من التعدد في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. ندوي aytadi. Rasulullohning hayotlaridagi ko'p xotinlikdagi hikmatni tushuntirib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday ayolga uylangan bo'lsalar, albatta o'sha uylanishliklarida qandaydir bir rojih maslahat bor edi deydi. Da'vat foydasi bor edi, islomning foydasi bor edi. Masalan, Jo'yriya onamizga uylanganliklarida aytdik-ku. Banil Mustalaq qavmi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylanganlaridan keyin endi haligi Rasulullohni nimasi deb turib ulardi. Qudalari deb turib sahobalar. Ularni ozod qilib yuborishdi. Islomga kirdi hammasi ular. O'shalarda butun qabilani ozod qilib yuborishdi. Bitta Rasulullohni uylanishlaridan. Zaynab onamizga uylanishlaridan masalan. Bu yerda katta bitta sunnatni chiqarish bor edi. Asrandi o'g'ildi qizi xotini hech qanaqangi kelin emas. Unga uylanish joizligini ko'rsatish bor edi. Sofiya onamizga uylanishlikda. Bu nimani kattasi yahudlarni kattasini qizi edi u kishi. Bu yerda mana sharafli xotinni ko'chada xor qilib qo'yishlikni istamadilar. O'xshagan har bir ayolga uylanganliklarida qandaydir bir da'vatda yoki islomning manfaati bor edi deyapti ya'ni. Avil muru'a va makarimil axloq. Muruvat chiroyli xulqni ko'rsatish degan narsalar bor. Yoki bir umumiy manfaatni jalb qilish, yoki bir ijtimoiy katta bir xatarni daf qilish degan narsalar bor. Hammasida ya'ni uylanganliklarida. Xo'p, yaqul Muhammad al-G'azzali aytadi. Amma idza kana adadun nisa'i arba min adadir rijal, fa nahnu bayna wahidin min salas. Agar jamiyatda masalan ayollar adadi erkaklar adadidan ko'payib ketgan bo'lsa, biz 3 ishni birini qilishimiz kerak bo'lib qoladi. Nima qilish kerak? Muammoni yechish uchun. Ayollar ko'payib ketgan. Birinchisi yo ba'zi ayollarni o'lguncha shu erdan mahrum qilishimiz kerak bo'ladi. Hech qachon to'g'ri deyilmaydi bu narsa. Ikkinchisi o'ynashlar qilib olishni muboh deb ijozat berishimizga to'g'ri keladi. Hamma har yoqdan bittadan o'ynash qilib yurishligini bu keyin zino degan jinoyatga iqror bo'lishimiz kerak bo'ladi deyapti. Uchinchisi yoki ko'p qotillikka ijozat berish kerak bo'ladi. Iloji yo'q. Mana shu uchta ishni birini qilish kerak. Va nazunnu anna al-mar'ata qabla ar-rajul ta'bal hurm. Ayollar o'zi erkaklardan avval bu mahrumlikka unamaydi. Ya'ni eri borlar hammasi unaveradi, lekin hayotda eri yo'qligini aytayapti. Eri yo'q ayollar. Mahrumlikka unamaydi ularni o'zi bu narsaga. Va ta'ba firoshul jarima wal isyan. Jinoyat bilan shu to'shakda yotish osiylikni ham unamaydi, uncha-munchasi. Demak, oldimizda o'z-o'zidan boshqa yo'l qolmaydi. O'sha ayolni boshqa ayollar bilan bir erkakni qo'yinda sherik qilish kerak bo'ladi, deyapti. Unga bolalarini nisbat berilishi kerak, iloji yo'q, shundan boshqa chora qolmaydi. Wala manasa ba'da izin min al-i'tirof bima ta'addud allazi sarraha bihi al-islam. Demak, mana islomdan shu ochiq aytilgan ta'addud qonunidan e'tirof etishdan boshqa qochib qutulmaydigan joy qolmaydi. Qarzaviy aytadi. Hop, mana o'zimizni qarzoviymiz. Bugun shunaqa gaplarni keltirib turadi. Fa madama fi zawjat man ya'tariha al-maraz wa yatul wa man tamtaddu biha ad-dawratu ash-shahriyya ila sulusi ash-shahr aw aksar wa man targhabu 'an ar-rajul wa la taqbal 'alayhi illa bi su'uba wa madama ar-rijal la yastati'una at-tahakkuma fi gharaizihim falimadha la nuti'u lahum tariqa az-zawaj al-halal fi al-'alaniyati wan-nur badal al-bahth 'an al-haram fi al-khafa'i wa al-zalam. Qiziq bu tahlillar Xorzobiy juda yuzaki tahlil qiladi shu odam.
Shuning uchun ham shuni gaplarni keltirmasa bo'lardi aslida. Masalan, tahlillarini qarang. Bu aslida shu tahlillari bilan ko'p xotinlikda hozir vajihlarini joizligini ko'rsatib bermoqchi bo'lyapti. Bu tahlil emas aslida. Bu tahlilga birinchidan ayollarni o'zi unamaydi, ikkinchidan bunday chuqurroq tahlil qilib ko'rsak, bu ko'p xotinlikka uzr bo'la olmaydi tahlillar. Masalan, tahlillarini qarang. Ko'p xotinlikda aytayaptiki, nima uchun muboh desa, chunki ayollarda deyapti, ba'zilar kasal bo'ladi deyapti. Buni qarang, tahlilda bu tahlil illatlik tahlil bu. Ya'ni buni tagidan shunday gap chiqadiki, o'zicha hozir bu bilan mana shu uchun ko'rsatib bermoqchi bo'lyapti, joiz mana ko'p xotinlik. Ana endi haliga ishkal chiqadi bu yerda. Bitta sog' xotin chiqadi, men sog'man bo'pti mana deydi. Ana qaraman, Qorzoviy aytayapti. Kasallarda eri uylanadi deydi. Men sog'man deydi. Bu shariatda bu narsa inobatga olinmagan. Qayerdan oldi bu narsani? Sahobalar ana shu illatlar chiqib ketadi. Sahobalarning xotinlari kasalmi deydi? Birontasida bitta xotin yo'q edi sahobalarda. Sahobiyalar kasalmi deydi? Illat bu illat masalan o'zicha hozir zo'r qoyillatdim deganga o'xshab ko'ringan bilan noqis illat bu hozir. Aytayaptiki, ayollar kasal bo'lishi bor deydi, kasali cho'ziladi ba'zilarda deydi. Ba'zilarda hayzi cho'ziladi deydi. Bu illat bo'lmaydimi ham? Ya'ni hayz cho'zilgan bilan qancha cho'ziladi? Xo'p, 10 kun cho'zilar. Ya'ni bu o'lyapti endi erkak o'sha 10 kunda masalan. Deydi-da ya'ni. Ya'ni bu illat bo'la olmaydi bu. Ya'ni ayol kerak bo'lsa aytadi, o'zim hayz holatda ham kerak bo'lsa qondiraman, nima deysan deydi. Ya'ni bu nima deydi ki? Ya'ni bu illat bo'la olmaydi bu narsa ya'ni. Hayz cho'zilyapti degan narsa. Ya'ni 3 dan 1 oyga cho'zilib ketar deyapti, 10 kunga yoki ko'piga cho'zilib ketar deydi. Yaqin mana yanta illatini qarang. Va man talaqaba anir rajul. Ba'zi ayollar erkakdan yuz o'giradigan ayol bo'ladi, deyapdi. Ya'ni erkakda hech nima yoqtirmaydigan ayollar bo'ladi, deyapdi. Ha, unaqa ayollar bo'lsa, u o'z ruxsat berib qo'yaverar mana uylanishga. Lekin bu illat bo'lmaydi-da u. Kimni xotinigina shu erdan bezor bo'lsa, o'shagina uylanishi mumkin degan narsa chiqib qoladi og'zimdan. Va erga qaramaydigan xotinlar bor, deyapdi. U ham illatlikka yaramaydi. Men qarayapman, deydi. Va madam ar-rijal la yastati'una at-tahakkum fi gharaizihim. Endi erkaklar deyapti, o'zini g'arizasiga hukmronlik qila olmagandan keyin biz nimaga halol yo'lni ochmasligimiz kerak ularni oldiga, ochchasiga halol qilib bir nuroniy yo'lni ochish kerak deyapti. Haromni izlab yursinmi maxfiy zulmatda deyapti erkaklar deyani. Endi bu tahlillari juda sayoz tahlillar ya'ni. Xo'p, va yaqul aytadi, yana aytadi. Va qad yakunu adadun nisa aksar min adad ar-rijal. Gohida erkaklarni adadidan ayollar adadi ko'p bo'lishi mumkin. O'zi har doim ko'p bo'lib kelgan u. Va xossatan fi aqobil hurub. Janglarda ortidan xususan. Erkaklarni sara-saralarini, yoshlarni, yigitlarni saralarini urush yib bitiradi. Masalan, bugun kuni mana jihod maydonida qarang. Hozir jang jihod maydonida. Ha, erkaklar urib-urib ketyapti, shahid bo'lib ketyapti. Kim uylanadi o'sha o'shadagilar uylanmasa. Shuning uchun ham kishi ajablanadi. Mana tashqarida yoki boshqa joyda yurganda ham to'polon qilsa xotinlar, endi o'sha yerda yurgan xotinlardan gohida to'polon qilgan eshitasiz. Ya'ni o'sha yerda yurgan erkaklar uylanmasa kim uylanadi boshqa? Qarang shu narsani. Atrofda ko'rib turibdi u xotin, shuncha bevalar atrofida yurganligini ersiz masalan. Endi u o'sha to'polon qilsa endi u boshqa kim rozi bo'lsin? Shu darajada ham masalan odam o'zini o'ylaydi deysiz-da ya'ni hozir o'zi joni omonat ya'ni. Hozir o'zini ham eri ertaga o'lib, o'zi o'shani holatiga tushishi bor. O'zini ham eri har lahzada o'lishi mumkin. Ertaga o'zi ham qo'shilar bor o'sha bevalar safiga. Keyin o'zi ham bor uni o'sha kun bor, o'zini ham ertaga bitta eringa ikkinchi bo'lib yoki uchinchi bo'lib tegsam qani deb turish kuni bor o'zining boshida ham. Ya'ni shu darajada odam ya'ni kelajakdan ko'rmaydimi deyman-da. Xosatan urush sohasida shuning uchun bu juda ham yaqqol ko'rinadi. Va hunaka takunu maslahatul mujtama. Ana shunda jamiyatning maslahati ko'rinadi. Va maslahatun nisa'i anfusihim. Ayollarning o'zining maslahati masalan. Fi an yakunna daroir. Ular daroir bo'lish kerak deyapdi. Ya'ni kundosh bo'lish kerak. Badanan min an ya'ishna al-umra kullahu awanis mahrumat min al-hayati zawjiyya. Umri bo'yi er-xotinlik hayotdan mahrum bo'lib, xarqiz bo'lib yashash o'rniga ana shular kundosh bo'lishligi kerak bo'ladi deyapdi. Va ma fiha min sukun va madda va ihsan va min ni'mati al-umuma va nida'i fitra fi sanayaha yad'u ilayha deyapdi. Muhammad bu gaplar. Yaqulu Abdulloh Nasih Ulvan mubayinan ad-dawafi'a fi at-ta'addud. Abdulloh Nasih Ulvan aytadi,
ko'p xotinligiga undaydigan narsalarni bayon qildi. Masalan, erkaklar kamligi ayollardan. Bu mubolag'alik darajada kamligi. Urushlar ta'sirida, ofatlar ta'sirida. Va yana illatlardan biri ayol masalan tug'mas bo'lishligi. Bularni hozir biz shuni tushunaylik. Ko'p xotinlikni shartlari deyotgani yo'q. Ko'p xotinlikka undaydigan boislar deyapti. Sabablar. Sabablar u shartlari degani yo'q. Hech kim uni shart qo'yishga haqqi yo'q. Bu sabablar, ya'ni shunchaki shu, ya'ni sabab bo'ladi ko'pincha uylanishga. Tug'masligi xotin. Xotin tug'mayapti masalan. Erkak bo'lsa bolalarni ko'paytirishni xohlaydi, zurriyotni ko'paytirishni xohlaydi. Hop, uchinchi sabablardan biri. Ayol masalan kasal, surunkalik kasalmi, yuqumlik kasalmi yoki nafratlantiradigan kasalmi erkagini. U bilan erkak qodir emas muosharat qilishga masalan. Uchinchi sabablardan biri kishi amal hukmi bilan ko'p safarlarda, uzoq-uzoq safarlarda yurishligi. Ya'ni ishi doim safarda bo'ladigan odam. Nima qilayin? Hamma xotin yetib yuradimi? Unga dosh bermaydi ya'ni. Bir kun u yoqda, 10 kun bu yoqda, har joyda yuribdi-man. Har doim safarda. Unga xotinini ko'tarib har yoqqa bolchaqlar bilan ko'chib yurishlik qiyin. Haysu sayusbihu bayna halayn. Unda ikki xil holat birga tushib qoladi bu erkak. Yo u jinsiy maylini zino yo'li bilan qondirish kerak bo'ladi. Yoki iloji yo'q, o'sha borgan joyda bitta xotinni uylanib ketaverish kerak bo'ladi. Iloji yo'q, o'shanda borgan joyda bitta xotinni uylanib ketishligi joiz bo'ladi. Nima qiladi? Har qayerga borsa bu yerga bittadan xotinni olib borib yurmaydi u ya'ni. Ayakuna inda rajul min al-quwwati al-jinsiyya ma la yaktafi ma'aha bi zawja. Kishida jinsiy quvvati bo'lishligi bitta xotinga kifoyalana olmasligi. Xotini qariligimi masalan sabab, xotini zaifligidanmi? Yoki bo'lmasam awli kasrati al-ayami allati la tasluhu fiha lil-ma'asharati al-jinsiyya. Jinsiy hayotga ayol yaramaydigan kunlari ko'pligidan. Ya'ni o'sha hayzimi boshqasini ko'pligidan demoqchi. Ayakuna inda rajul ar-ragba wal azm ala taksir zurriyya. Kishi zurriyatini ko'paytirmoqchi bo'lishligi, bolachaqasini ko'paytirmoqchi bo'lishligi. Masalan, ahli bayt ko'paysin deb Husayn uylanib ketavergan. Qayerga borsa uylanib ketavergan. Husayn radhiyallohu anhu. Hamma yerda shuning uchun ahli bayt bosib ketgan mana. Hop. Inna ta'addud afzal min tasakku'in nisa'il azibat va zaidat anir rijal fi turuqat. Ko'p xotinlik afzaldirki, ayollar turmushga chiqmagan ayollar va erkaklar adatidan ziyoda bo'lgan ayollar ko'cha-kuyda izg'ib yurishligidan, fujur joylarida izg'ib yurishligidan afzal. Qarovchisi yo'q bo'lib, uyi yo'q bo'lib, boshpanasi yurishligidan deb. Mimma sabaqa tatabayyana lana as-sawrul atiya min fiqhil awlawiyat. Yuqoridagi gaplardan fiqhil awlawiyat ko'rinishlari kelib chiqadi. Awlawiyatul ikhtilaf al-hukm bihasabi zurur. Demak, kishini vaziyatiga qarab hukm ixtilofliligi, avloligi kelib chiqadi. Gohida bir jamiyat ahvoli odatiy holatda bo'lsa, gohida bir holat istisnoiy holatlar bo'ladi. Urushlar masalan, muammolar, ofatlar erkaklarni olib ketadi. Ana shu paytda ayollar adadi ko'payib ketadi, erkaklar adadi kamayib ketadi. Shunda hukm boshqacha bo'ladi. Ya'ni uylanish avlo bo'ladi. Idza kana fi ibahati ta'addud naw'u min anwa'i al-mafsada. Agarda ko'p xotinlikni muboh qilishda zarar turlaridan bir tur bo'lsa, birinchi xotinga yetsa zarar, bu zarar e'tibori yo'q. Ya'ni u tabiiy zarar. Erkak uni qasddan qilmayaptimi? Hali ayol shunchaki rashki, hali hayotiga loyiqali kirganligini nazar tutib. Bu zarar shariat e'tiborga olmagan. Nega desa, chunki uni muqobilidagi maslahatni muqorana qilgan. Ya'ni o'ylagan shariat uni qarshisidagi maslahatdir. Allati ta'udu ila zawj u foyda erkakka va ikkinchi ayolga keladigan foyda va jamiyatga keladigan foyda. Nafaqat ikkinchi ayolga, birinchi ayolga keladigan foyda ham bor. Ya'ni u hisobsiz foydalar bor birinchi ayolga keladigan. Va kadalika ma yadra'u min mafasid aniz zawj va zawjati saniya va mujtama. Xuddi shunday shu bilan erkakdan, ikkinchi ayoldan va jamiyatdan qancha zararlar daf. قد يبحث بعض العلماء قضية التعدد بين الجواز أو عدمه بحسب ما يترتب على ذلك من مصالح ومفاسد ولكن لماذا يقف موقف المدافع ولا يقف موقف المهاجم
Muallif bir de bir meseleye tembih veriyor. Bazı ulamalar gahoda uzlarıca kub hatilik meselesini tahlil kıladı da. Caizliği ya ki caiz meseleği ortasında tahlil kılıp. Şunu arttan kip çıkartken fayda zararını tahlil kıladı. Lekin nemege şunu tahlil kıgende kubçilik şunda fakat kub hatilliği dege alege yamanlilerde daf kılış. Yani adamlardaki yaman gümanlarda daf kılış uğrunda turadı, hücum kılış uğrunda turmaydı diyebdi. Yani neme demek için? Sadda kılıp etkendi. Biz avvalan bu meseleki tembih bir odik. Bazı da gahdalaki kafirlerde karşıda Müslümanlar kilu alıp şeriyetteki kub hatilliği de çüntürü biremen de uzca onu fakat yukarıda etilgendik yani hatını keseller çünkü okşagenler ki kayıtla mahşubul bir otadı. Yani uzca o şeriyetteki kub hatilliği de yani birinci hatını himaya kılaman de şuna kanka bir daf kılıp yotadı zararlarda kub hatilliğinden kilu etken. Ayet yaptı ki nemege hücumçu uğruna türmeydi diye. Yani nemege hücum kılmaydı küfürge kub hatilliği de himaya kılıp bu nasıl şeriatta ki üyeleydiken dersemez diyebdi. Kup hatırlıydı, yani tırı kısırlıydiken dersemez şeriatta mübahtı geldiği için. Falkadiyyatü la tahtacu ila men yecme'u lehel mübarrirat diyebdi. Bu kup hatırlıydık meselesini okla bir işki cemleydiken derselerde hacet yok. Keytetenesef ma'al müjdeme'a lezi sar yarfudu. Bir cemiyet için rad kıpkogen bulsa, şimdi onun gibi şu münasip bir iş için onu okla bir işki hacet yok diyebdi. إنما تحتاج إلى من يبحث انتقال الحكم أو تغيير الفتوى الخاص بالتعدد. بو حكمنا وزجارش لجى وكيف فتوانة تعددت خيدر الجدة يعني وزجارش لجى ده بحث قيد يعني كشتر كي مختاج. يعني أولوياتنا أول شيء يعني كشتر كي مختاج ده. فهي تتأثر أحيانا من حيث لا تشعر بالأقوال والشبهات التي يطلقها أعداء الإسلام عن الإسلام. بو قاعدش إسلام دشمن لاره إسلام نامدان قوز قيد يعني شو خلاص سوزلر بلان قاعدة ta'sirlanadi. Va mavqifud difa doimo mavqifud da'f. Faqatgina himoya o'rinda turish bu zaiflikdir deb. Ya'ni faqat himoya qilaman deb o'ra bo'lavurish. Yaqul al-Qardobiy va huwa yatahaddas an zarurati at-tatawwu' ma'a an-nusus va laysa al-aks. Wa innama atahaddas an al-mukhlisin alladhina la yazalu ad-din a'azzu 'alayhim min kulli shay' walakin al-waqi'a yadhghatu 'alayhim biquwwa min haythu yash'urun أو لا يشعرون فهم يركبون الصعب والزلول لتطبيع النصوص للواقع على حين يجب أن يطوع الواقع للنصوص لأن النصوص هي الميزان المعصوم الذي يحتكم إليه ويعول عليه كيف مزبوط جابر ويقول سلمان العودة معلقا على موقف الدفاع عند بعض الباحثين فيجره الحرص على تبرئة ساحة الإسلام إلى نفي بعض الحقائق الثابتة أو نسبة بعض الآراء الغربية إلى الإسلام وعموما فقد أصبح قضايا السلم والحرب والجزية والعلاقات الدولية ومعاملة الذميين والمشركين وقضايا الحكم والتقنين والرق وتعدد الزوجات وغيرها لا تترك إلا من خلال منطق ضعيف واهن مهزوم بيان موزودا شكيت مهزوم داخلي فالأولى أن تبحث القضية من النواحي كلها فقد توجد بعض القرائن والدلالات مما يجعلها مندوبة qisqasi bu ko'p xotinlik masalasi shu masala o'zi har tomondan tahlil qilinishi kerak deyapti holatiga dalolatiga qarab gohida mandub bo'ladi gohida ba'zi mukallaflar haqida vojib bo'ladi asli o'zi muboh bo'lgan bo'lsa ham azaliki min fiqhil avloviyat mana shu fiqhil avloviyatga qarab o'zgaraveradi shuni shariatni maqsadidagi mezoniga qarab o'zgaraveradi hukmlar shunga qarab o'zgaradi deyapti أرى أن من فقه الأولويات تشجيع مبدأ التعدد إذا توفرت ضوابطه. أجر كوب خاطر لك ده شرط لاره تحصلسا كوب خاطر لك شو قانونه بو شجاعة لنترلش ليكي أولا بولاد. يعني أصل ده شو رواج لنترلش كده بوجن موجود يبدو يعني. وذلك لكونه يجلب مصالح كثيرة. بكوب فائدة لارب كلاد. ويدرى مفاسد كثيرة. كوب زرر لدفع كلاد. إذا كان ذلك وفقا لمقاصد الشارع الحكيم اگر شو شریعت حکیمنی مقصدیگه کوره بوگان بولسا کوب خاطرلیگدگی یعنی شریعتنی مقصدیگه کوره بوگان بولسا و لذلك مسوغات ساذکر عددنا هاب ان تعدد الزوجات اصبح ضروره من ضرورات المرحله في بعض الاوساط الاسلاميه لكثره الحروب والنوازل والكوارث بدهم اوتتيك لقد كانت الحكمه في زواج الرسول صلى الله عليه وسلم تختلف من زواج الى اخر وربما وجدت عند المسلمين عموما والعلماء والدعاة خصوصا بعض الأسباب
التي تدفعهم إلى التعدد لحكم دعوية أو اجتماعية أو سياسية. رسول صلى الله عليه وسلم uylanishlikda hikmatlar bor dedik. Bu bir odam uylanishdan boshqa odam uylanishiga qarab farqli bo'lishligi mumkin. Yo'qda musulmonlarda umuman, ulamolarda, da'vatchilarda xususan ba'zi sabablar topilinadi. Ularni ko'p xotinlikka undaydigan. Da'vat hikmati uchun ijtimoiy sabablardan yoki bir siyosiy sabablardan iborat sabablar topilinadi. Ya'ni ularni uylanishlikka undaydigan deb. Darul mafasid min al-mughriyat al-mutanawwi'a amama ar-rajul والمرأة المسلمة كالاختلاط ووسائل الإعلام الفاسدة بأنواعها مما قد يتسبب في انحراف الرجل أو المرأة. يعني بيردقي سبب فائدة لردن بل كوب خاطر ليدي فاسات لر داخل نسلية كش لرد شلغتي ديان هر خل يولدن أوري ديان إركيك لرد أيول لرد فاسات لر داخل نسلية اختلاط مثلا إركيك أرلاش ليدي إركي وسائل الإعلام لترقب من إركيان فاسات لر شلو أول دو أول نسلية gohida erkakda, gohida ayolda buzilishligi sabab bo'ladigan. Laqad jarrabat ba'd ad-duwal allati la tahkum ash-shari'ata man'a ta'addud al-halilat wa jawaz ta'addud al-khalilat haythu aghlaqat bab at-ta'addud bin-nikah wa ajazathu biz-zina was-sifah fa'ada 'alayha bil-waylat haythu amsat al-mar'atu sil'atan rakhisatan tanqalibu bayna ahdan ar-rijal wa dha'at al-ansab wa kathrat al-luqata' wa kathra al-luqata' min abna'i az-zina wa tafakkakat al-usar wa rawabit العلاقات بينها. بعض davlatlar shariat bilan hukm qilmaydigan davlatlar halol ayollarni ko'paytirishni man qilib, ya'ni ko'p xotinlikni o'ynashlikni ko'paytirishlikni ijozat bergandan keyin, mana shu ko'p xotinlik eshiklarini berkitgandan keyin, zino eshiklarini ochgandan keyin qancha holiga voy bo'ldi o'zlarini deb. Ularda ayol kishi oddiy bir tovarga aylanib qoldi, arzongina erkaklarni qo'yinda o'tib yuradigan bir tovarga aylandi. Va nasablar zoyib bo'ldi. Qancha-qancha bolalar topolinadigan bo'lindi. Zinodan tug'ilgan bolalar, oilalar buzildi, parchalandi, aloqalar uzildi deyapdi. Va qul doktorul Qardaviy, "Hada huwa ma ra'atuhu shariatul islamiyya." Mana shu shariat islom rioya qilgan narsadir ko'p xotinlikda. Faqat vazanat baynal masalih wal mafasid wal manafi' wal madar. Thumma adinat bihi li kulli man yahtaj ilay va yaqdir. Kim shunga qodir bo'lsa, muhtoj bo'lsa ijozat berdi. عليه بشرط ان يكون واثقا من نفسه برعايه العدل اوزيغا ishonolsin shu adolat qilishga rioya qilishligiga g'ayr xoifin alayha adolat qilolmasidan qo'rqmagan bo'lsa dedi ya'ni zulmdan va javr qo'yidan qo'yishlikdan qo'rqmagan bo'lsa uylanishlikni muboh dedi muhim ya'ni mavzuni cho'zib yubordi keraksiz gaplar bilan oyatda aslida Alloh taolo juda o'zi voziq tushuntirib berdi bitta illat bor yerda xavf asl hukm bor mana bizda mubohlik asl hukm ta'addud zavjat mubohlik hukmi keyin endi o'shanda gohida mana xavf bo'lsa dedi Alloh taolo bitta bilan kifoyalandi dedi. Ana shu xavf nimalarda dedik? Xavf iqtisodiy xavfmi? Muomaladagi xavfmi? Hattoki to'shagidagi xavfmi? Ana shular hammasida kishiga ya'ni Alloh taolo bitta bilan kifoyalanishligiga yo'llanma berdi. Mana shu ya'ni bedozi ko'p xotinlikdagi avlodiyat fiqhi deyiladi. Alloh alam shu to'xtaymiz.